oksidlanish qaytarilish oksidlanish daraja 14 test quyidagilardan qaysilari oksidlanish jarayonini aks ettiradi 1-chi, demak berilgan sirka aldegid demak mana shu sirka aldegid oksidlanayapti sirka kislotaga qayerdan bildim birdaniga oksidlanayotganligini chunki biz shu organika mavzusidan bilamizki kislotalarni aldegidlarni oksidlab olinadi demak yana qanday isbotlash mumkin oksidlanish jarayoni ekanligini bu yerda demak uglerodni oksidlanish darajasi minus uch birinchi uglerod ikkinchi uglerod bu yerda ham birinchi uglerod minus uch ikkinchi uglerod demak bitta vodoroddan elektronni tortadi o'ziga uglerod va ikkita kislorodga beradi elektronlarini demak bu yerdan plyus bir oksidlanish darajasi ekanligini topishimiz mumkin bu yerda esa plus uch bo'ladi uchta kislorodga elektronlarini beradi uglerod demak plyus birdan plyus uchga o'tishi uchun oksidlanishi kerak ya'ni past oksidlanish darajadan yuqoriga o'tyapti ikkinchi reaksiya demak gipoxlorid qoldig'i berilgan bu xlorga o'tyapti bu yerda plyus bir xlorda esa nol bu qaytarilish jarayoni buni olsak bo'ladi oksidlanishida birinchisi ikkinchisi past oksidlanish darajaga o'tyapti yuqoridan plyus birdan nolga o'shaning uchun to'g'ri kelmaydi uchinchisi demak spirt berilgan etil spirt bundan demak aldigidga spirtdan aldegid olish uchun oksidlanish reaksiyasini amalga oshirish kerak ya'ni organik kimyoda spirtlar mavzusini o'tayotganimizda spirtlarni oksidlanish reaksiyalarini ko'rishingiz mumkin u yerda spirtlar oksidlanganda aldegidlar hosil bo'ladi mana shunaqa bir ramchi spirtlar oksidlanganda ho'p va yana qanday isbotlash mumkin bu yerda uglerodni oksidlanish darajasi minus bir bu yerda esa uglerodni oksidlanish darajasi plus 1. minus birdan plus birga o'tyapti minus uch minus uch mana bu yerdagi uglerodlar birinchi uglerodlar bular o'zgarmaydi faqat mana bu kislorod bilan birikkan uglerodlar o'zgaryapti minus 1, plus bir oksidlanyapti to'rtinchi reaksiya nitrat qoldig'i oga aylanyapti plyus beshdan plyus ikkiga o'tyapti bu qaytarilish jarayoni to'g'ri kelmaydi ya'ni yuqoridan pastga tushyapti o'sha uchun bir va uch degan javoblarni olishimiz kerak bu s varianti